bugungi kunda mamlakatimizda olib borilayotgan har bir islohotlarning barchasi kelajagimiz egalari hisoblanmish yoshlarning har tomonlama barkamol avlod bo'lib voyaga yetishlari va ayni kunlarda salomatligini asrash uchundir xususan ularning karantin qoidalariga amal qila olishlari uchun zamonaviy qiyofa kashf etgan barcha sharoitlarga ega ta'lim maskanda ta'lim tarbiya olishlari muhim ahamiyatga ega qoraqalpog'iston respublikasi buyuruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli o'ttiz oltinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ham joriy yilgi o'quv jarayonlarini an'anaviy tarzda boshlash uchun har tomonlama puxta hozirlik ko'rganlar ushbu maktabda jami to'rt yuz oltmish ikki nafar o'quvchiga qirq to'rt nafar pedagog xodimlar hozirda onlayn dars berib bormoqdalar bugungi pandemiya davrida o'quvchilarimiz dars mashg'ulotlarini onlayn tarzda olib borayotgan bo'lsa yaqin kunlar ichida an'anaviy tarzda darslarni boshlash niyatidamiz buning uchun maktabimizda sanitariya talablariga to'la javob beradigan qayta jihozlash ishlarini amalga oshirdik jumladan homiylarimiz tarafidan ikkita areston hamda oltita rakvina apparatlari o'rnatib berildi ulardan tashqari barcha sinf xonalarimiz koridorlar maktab atroflarida sanitariya talablariga amal qilish bo'yicha yozuvlar ilingan barcha sinf xonalarimiz antiseptik vositalar bilan ta'minlangan dars jarayonlarida o'quvchilarning mavzuga oid qiziqishlari va ma'lumotlarini yanada orttirish uchun uslubiy qo'llanmalar mavjud sinf partalarining har birida o'qituvchi va o'quvchilar uchun antiseptik vositalar o'rnatilgan homiylar tomonidan o'quvchilarning qo'llarini issiq suvda sovunlab yuvishlari uchun maxsus jihozlar o'rnatib berilgani kelajagimiz egalari uchun ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlikdan dalolat beradi albatta shu o'rinda aytib o'tish lozimki ushbu 36 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida an'anaviy tarzda o'quv jarayonlarining boshlanishi ancha vaqtdan beri maktablarni sog'ingan bolalar va ularning yonib turgan ko'zlarini qumsagan o'qituvchilar uchun ulkan quvonchga sabab bo'ladi bir so'z bilan aytganda maktab ma'naviyat va ma'rifat dargohi sifatida aziz va qadrli demak unda bilim olib kelajak sari shaxtam odimlab boradigan o'g'il qizlarimiz eng avvalo mana shu tabar maskanga munosib bo'lishlari darkor deb hisoblaymiz